Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugun biz hammani qiynaydigan uy sharoitida qanday qilib qon bosimini tushursam ekan deb turganlarga tayyorlangan videoroligimiz, ya'ni qon bosimini uy sharoitida tez va oson tushirishning 6 usuli haqida gapirib boraman. Agar videoroligimiz sizga yoqsa, kanalimizga a'zo bo'lib qo'yishni, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Yuqori qon bosimi insonni halok qilishi mumkin va bu mubolag'a emas. Birgina AQShning o'ziga ushbu yurak qon tomir muammosi bilan kuniga 1000dan ortiq insonlar hayotdan ko'z yumadi. Yuqori qon bosimi deganda biz nimani tushunamiz? U bilan o'ynashish xavflimi? Yuqori qon bosimi aksariyat tibbiyot xodimlari tilsiz qotil deb ham atashadi. Gipertoniya qon bosim kasalligi har doim ham yaqqol alomatlar bilan kechavermaydi. U yurak qon tomir, insult bilan bog'liq buzilishlar xavfini oshiradi. Arterial qon bosim 2 raqamdan iborat formada o'lchanadi. Masalan, 120 ga 80 yoki 90 ga 60 simob ustuni. Xo'sh, bu 2 raqam nimani anglatadi? Birinchi raqam sistolik bosim. Yurak urishlar vaqtida qon tomirlar devoriga qancha bosim ko'rsatishini anglatadi. Ikkinchi raqam esa diastolik bosim. Bu yurak urishlar o'rtasidagi dam olayotgan paytdagi qon bosimi ko'rsatkichidir. Umuman olganda, qon tomirlar elastik xususiyatga egadir. Agar qon bosimi haddan ortiq baland bo'lsa, tomirlar bunga dosh bera olmasligi mumkin. A'zolardan biridagi qon tomirlar yorilib ketishi ham jiddiy asoratlarga sabab bo'ladi. Xo'sh, shu o'rinda sizga bir savol tug'ilishi mumkin. Qanday qon bosimi ko'rsatkichini baland deb qabul qilsak bo'ladi? Bu savolga birgina javob mavjud. Bosim ko'rsatkichining 130-80 dan ortishi yuqori bosim deyiladi. Agar sizda qon bosimi ko'rsatkichi ushbu chegaradan biroz katta bo'lsa ham, barcha zaruriy choralarni ko'rishingiz shart. Agar o'z salomatligingiz o'zingizga kerak bo'lsa, qon bosimi ko'tarilgan vaqtda albatta mutaxassisga murojaat eting. Ammo ba'zida bosimning birdan ortib ketishi sabab shifokorga borish uchun unga uchrashishga imkon bo'lmay qoladi. Bunday holatda quyidagi tavsiyalarga amal qilib boring. Chuqurroq nafas oling. Tadqiqotlarga qaraganda, chuqur nafas olish harakatdagi qon bosimini tushirishning eng samarali usullardan biri ekan. Buning uchun siz avvalo bo'shashib, ko'zlarni yumib olishingiz kerak bo'ladi. Negaki, bu gipertoniyaga sabab bo'lgan stress miqdorini kamaytirishga yordam beradi. Ichingizda 5 gacha sanaguncha chuqur nafas oling. Bunda qorin bilan nafas olish tavsiya etiladi. So'ng nafasni chiqaring va harakatlarni yana qaytaring. Keyingi usullarimizdan biri issiq vanna qabul qilish. Tog'orachaga 45 daraja issiqlikdagi suv quyiladi va unga oyoq-qo'llar solib o'tiriladi. 10 daqiqa davomida issiq suv tomirlarni kengaytiradi va ularda qon aylanishini yaxshilaydi. Qarabsizki, qon bosimi yana o'z-o'zidan tushib ketadi. Yana bir usullarimizdan biri qo'llarni sovuq suv ostida tutib turish. Sovuq suv yurak urishlari chastotasini kamaytiradi va bu bosim tushishiga sabab bo'ladi. 4-chi usulimiz yalpizli choy ichish. Yalpiz barglari kukuni ustiga qaynagan suv quyiladi va 10 daqiqaga damlanadi. Choy sovigach kam-kamdan hoplab ichiladi. Yalpiz qon bosimini tushirish xususiyatiga egadir. 5-chi usulimiz olma sirkasiga bozitilma qiling. Ya'ni doka olma sirkasiga solinib ho'llaniladi va oyoq ostiga qo'yiladi. 10-15 daqiqaga. Olma sirkasi tarkibida qon bosimini tushiruvchi moddalar mavjud. 6-chi usul. Valerianka qabul qiling. Valeriana o'simligidan tayyorlangan har qanday vosita insonni tinchlantiradi.
organizmga stress bilan kurashishga yordam beradi. Yurakka nisbatan sekin urib, qon bosimini sekin asta tushirishga yordam beradi. Eng muhimini unutmang. Bunday dorilarni qabul qilishdan avval albatta o'z shifokoringiz bilan maslahatlashib oling. Yana bir bor eslatib o'taman. Uy sharoitida bosimni tushirish usullari bu faqatgina favqulodda choralar bo'lib hisoblanadi. Bu dilsiz qotildir. Shifokor ko'magisiz kurashib bo'lmaydi. Yana bir muhim ma'lumotni aytib o'tmoqchimiz. Qon bosimini ko'tarishga hayot tarzi ham katta ta'sir qiladi. Hayot tarzingizni yaxshi tomonga o'zgartirsangiz, yuqori qon bosimini sizni tinch qo'yishi mumkin, hattoki bir umrga ham. Yuqori qon bosimiga duch kelmaslik uchun siz albatta birinchi navbatda uning oldini olishingiz kerak. Buning uchun ortiqcha vazndan voz keching. Yo'qotilgan har kilogram vazn qon tomiringizni bir simob ustuniga kamaytirib boradi. Va muntazam mashq qiling. Ochiq havoda sayr qilish, velosiped haydash, suzish, raqs istaganingiz bilan shug'ullaning. Kuniga 30 daqiqa yetadi. Bu orqali qon bosimini 5-8 simob ustuniga kamaytirishingiz mumkin. Sog'lom ovqatlaning. Meva va sabzavotlar, boshoqli mahsulotlardan ko'proq iste'mol qiling. Yarim tayyor qandolatchilik, yog'li mahsulotlarni chetlab o'ting. Bunday parhez qon bosimini 11 simob ustunigacha pasaytirsa bo'ladi. Tuz miqdorini kamaytiring. Bu ham bosimni 5-6 simob ustunga kamaytirishi mumkin. Kuniga siz iste'mol qilishingiz uchun sizga bir choy qoshiqdan kamroq tuz ham yetib ortadi. Alkogol mahsulotlarini cheklang. Bu orqali siz qon bosimini yana 4 darajaga pasaytirsangiz bo'ladi. Chekishni ham tashlashga to'g'ri keladi. Har qanday sigareta qon bosimini ko'taradi. Keyingisi qahvani kamroq iching. Qahvaning qon bosimiga ta'sir ko'rsatishi ko'pgina muhokamalarga sabab bo'ladi. Ayrimlarga u qon bosimini ko'taruvchi ta'sir ko'rsatsa, ayrimlarga esa ta'sir qilmaydi. Agar siz birinchi guruhga kirsangiz, qahvani iste'molidan 30 daqiqa oldin va keyingi qon bosimini o'lchab oling. Yaxshisi undan butunlay voz kechishingiz ma'qulroq. Stressni kamaytiring. Harakat qiling. Surunkali stress qon bosimini ko'tarishiga ham ta'sir qiladi. Uyda doim qon bosimingizni o'lchab boring. Uy sharoitida qon bosimini kuzatib borish hayotingizga nimalarni o'zgartirish kerakligini anglatib turadi. Keyingisi do'stlar, yaqinlar ko'magi muhimdir. Ularga o'z muammolaringizni aytishingiz va yordam so'rashingiz mumkin. Ularning qo'llab-quvvatlashi qon bosimi bilan kurashishni osonlashtiradi va stressni kamaytiradi. Videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lib qo'yishni, like tugmachasini bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.